Bilamizki, bahorning ilk oyida nihol qadash, urug' sepish ishlari qizg'in olib boriladi. Ayni pallada dehqonlarimiz g'ayrat bilan ishga kirishgan. Dono xalqimiz izlagan imkon topar, izlamagan bahona deydi. Chindan ham, bor imkoniyatlarini ishga solib, har qarich yerdan unumli foydalanib, sho'rxoq joylarda ham daraxt ekin o'stirib, mo'jiza yaratayotganlar, mumay daromad olayotganlar ko'p. Sirdaryo tumanida tomorqachilikda Hoshim otaga yetadigani yo'q. Ishonasizmi yo'qmi? Uning hovlisida yil 12 oy sabzavot, poliz mahsulotlari yetishtiriladi. Shuni ortidan ro'zg'ori but, turmush farovon. Hoshim ota 65 yoshdan oshgan bo'lsa-da, tomorqa ishlarini tartibli bajarishga harakat qiladi. Har bir ekkan mahsulotning sanasini daftarga qayd etib boradi. Qo'ni-qo'shnilari ham Hoshim otani shu jihatiga qoyil qolishadi. Mahalladagi 3 ta qo'shnisining uyida issiqxona tashkil etishda ham Hoshim ota o'zi boshqosh bo'lgan. Tomorqamiz 37 sotigini tashkil etadi. Shu tomorqadan kamida 25-30 millionlik savdo bo'ladi. Yaxshi qarasam undan ham oshib ketishi ham mumkin. 4 marta hosil olamiz. Agar bodring bilan men turib sepada olmasam 5 martaga ham boradi. Noyabr, dekabr oylarida uni tayyorlab, pul bilan haydab, sabzi rejiska birato'la sepamiz. Sepgandan keyin mana hozirgacha uni rejiska mana hozir tayyor bo'ldi, sotishni boshlayapmiz. Mana ancha yengillab qoldi, mana ko'rib turibsizlar. 10 sotik yerdan agar rejiska yaxshi bo'lsa 10 ming boq rizqga olishingiz mumkin. Rizqga sazi pishgandan keyin arig'ni ichiga makka ekamiz. Makkani ekishimiz sababi karam ekkanimizdan keyin makkani salqinda karam yaxshi ko'karib oladi, rivoji oladi. A undan keyin makka ham pishaveradi, karam ham o'saveradi. Makkani olib tashlaymiz, karam qoladi. İyun oylarida ekamiz karamni. Avgust oylaridan qolib qolmasin, pishadi. Bir haftada bir suv berish kerak. 1-2 marta dori sepamiz bo'ldi, boshqa sepilmaydi. Karamga o'zi yetadi o'sha. Keyin undan yarga qurt tushmaydi. 10 sotikka karam eksam 4 tonnaga yaqin karam sotayapmiz. 10 sotikka 3,5 ming dona ekamiz. Hoshim ota tomorqani daromad manbai va koni foyda deydi. Shundanmi hovlisining har bir qarichidan unumli foydalanishga harakat qiladi va buni nabiralari farzandlariga o'qitirib keladi. Tomorqadan tashqari, mana 6 sotik yerda tiplisamiz bor. Unga bodring ekamiz. Bodringni, pomidori, ko'chatini ham o'zimiz qilamiz. Ekilgandan keyin endi havoning issiqligiga qarab turib 60 kunda uji tayyor bo'ladi. 35-40 sm-ga ekamiz. Bodringni hosilga kirgandan keyin har 2 kunda, 3 kunda sug'arsangiz bo'laveradi. O'g'itni bizda yama qilib qo'yamizda, yamaga molli go'ngini solib, anchalarga dimlab qo'yamiz suvga. Suv berganda aralashtirib joyganing ichidan haydaymiz go'ngini. Kimyoviy o'g'it olmasdan ham yaxshi hosil olsa bo'ladi. Har 3 kunda, 2 kunda terim bo'lishi mumkin. Kunni ham terish mumkin agar yer yaxshi bo'lsa. Usut yerdan bir terganimiz 3-3 kilo atrofida terishimiz mumkin. Mayda bodringimiz uchib pishadi. İyun oxirlarga borib tugaydi. Tugagandan keyin o'sha ikkinchi hosilni yana ekamiz. Qishki, kechki qilib ayolim ishlaydi. Birga kelinlarim bor, ular ishlaydi, o'g'illar u qarashib turadi. Sizlarda deydi ish ko'p. Ha, ish ko'p. Oilamizda 13 kishi yashaymiz hozir. Shu daromad orqali qornimiz to'q, mashinamiz bor, xudoga shukr. Yer haydashga traktorimiz bor. Pensiya olyapman, yoki menga palon yerdan pul keladi-ku, men agrotni nima qilaman degan odamlar adashadi. Bir tomonga qarab o'tirish kerak emas. Siz shu harakat qilib turib eksangiz, shu ekindan ham ancha foyda qilasiz, qorningiz to'q. Tomorqa rizq nasiba, mumay daromad manbai. Uning dasturxonimiz fayzu barakasi, aholi turmush farovonligi, yurt obodligini ta'minlashdagi o'rnining esa qiyosi yo'q. Hamma gap undan nechog'lik oqilona foydalana olishda.